Odam bolasi har kuni uch sinovga yo'liqadi va har doim ham ulardan ibrat olavermaydi. Birinchisi, har kuni umri qisqarib boraveradi. Mol davlati ozaysa g'am chekadi. Umri kamayotgani bilan esa ishi yo'q. Holbuki mol davlatning o'rnini to'ldirsa bo'ladi. Umrning esa o'rnini to'ldirib bo'lmaydi. Ikkinchisi, har kuni Alloh bergan rizqdan yeydi. Haloliga javob beradi. Haromiga esa jazolanadi. U esa hisob-kitob oqibati nima bo'lishini bilmaydi. Uchinchisi, har kuni oxiratga bir qadam yaqinlashib, dunyodan esa bir qadam uzoqlashib boradi. Shunday bo'lsa-da, foniy dunyosiga bergan e'tiborni boqiy oxiratiga qaratmaydi. Holbuki u borar joyi oliy jannatmi yoki tuban do'zaxmi bilmaydi.